Aholi murojaatlarini o'rganish maqsadida hududlarda sayyor qabullar tashkil etilmoqda. Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i 3-sektor rahbari tomonidan Guliston shahrining Taraqqiyot mahallasida sayyor qabul o'tkazildi. Mavzu doirasida muxbirimiz lavhasi. Avvalambor yurtboshimizga rahmat, sektor rahbarlariga rahmat, barcha xodimlarga rahmat. Sayyor qabullar o'zining samarali yechimi bilan fuqarolar hayotida muhim ahamiyat kasb etmoqda. Bugun odamlar har qanday muammosiga yechim topish maqsadida rahbarlarga murojaat qilish imkoniyatiga ega bo'ldi. Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i 3-sektor rahbari Guliston shahri, Mirzobod hamda Guliston tumanlari aholisi uchun sayyor qabul o'tkazdi. Guliston shahrining Taraqqiyot mahallasida bo'lib o'tgan jarayonda 38 nafar zamondoshimiz o'zini qiynayotgan hayotida qiynalishiga sabab bo'layotgan masalalar yechimi bo'yicha murojaat qildi. Qabulni kuzatar ekanmiz, murojaatlarning asosiy qismi tabiiy gaz ta'minotidagi uzilishlar, ichimlik suvidagi muammolar, ishga joylashish, tijorat bankidan imtiyozli kredit olish masalalarida. Mazkur soha vakillari jalb etilib, fuqarolarning arzlari tinglanib, yechimi topildi. E'tiborga molik yana bir jihat, 3-sektor rahbari yillar davomida yechimini kutayotgan viloyat kesimidagi muammolar jiddi yondashgan holda masalalar yechimiga e'tibor qaratdi. Gulzoda Qurbonova qabulga kelgan fuqarolardan biri. Zamondoshimiz Guliston tumanining Chortoq mahallasida istiqomat qiladi. Ijtimoiy himoyaga muhtojligi, boquvchisi yo'qligi sababli uy joyini ta'mirlashga qiynalayotgan edi. Qabuldagi murojaati inobatga olinib, fuqaroning uy joyini ta'mirlab berish masalasini Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'z otaligiga oldi. Boquvchimni yo'qotganman. 4 ta farzandim bor, 4 ta qizim bor, voyaga yetmagan. O'zim yolg'iz onaman. Uy majbur bo'ldim, mahallaga bordim, ishga olinglar, men ishlay, uy joyim tiklay deb. 1 yildan beri yuguryapman. Mana shu yerda hal bo'ldi ishim. Mana bugun Sirdaryo viloyati 3-sektor rahbarining Guliston shahrida sayyor qabuli bo'lib o'tdi. Ushbu sayyor qabulda Guliston shahar, Guliston tumani va Mirzobod tumanlaridan fuqarolar qatnashdi. Ushbu sayyor qabul davomida jam murojaatlar 37 ta murojaatlar kelib tushgan bo'lib, ushbu 37 ta murojaatlardan 7 ta murojaat joyida hal qilingan bo'lsa, 5 ta murojaatga huquq tushuntirish berish orqali hal qilindi. Qolgan murojaatlarning hammasi nazoratga olinib, mutasaddi tashkilot va idora rahbarlariga qisqa muddatda ijobiy hal qilish bo'yicha barcha ko'rsatma topshiriqlar berildi. Jarayon davomida temir daftari hamda ayollar daftari ro'yxatida turuvchi oilalar va ayollarning ijtimoiy yordam ko'rsatish borasidagi murojaatlari ham diqqat markazida bo'lib, bir so'z bilan aytganda 3-sektor rahbarining sayyor qabuli muammolar yechimiga xizmat qilishi asnosida xalq dardi bilan yashash odamiylikning eng oliy mezonidir degan tamoyilning amaldagi ifodasini ko'rsatib bera oldi.